Qaraldılar uyqudan qalib, qiyomatni jazo bilganlar, yig'lasinlar dod faryod solib, bomdodlarini qazo qilganlar, go'yo kesib tomirlarini, unutib haq amrlarini, yeb qo'ydilar umrlarini, bomdodlarini qazo qilganlar, yo'l adashgan oqil so'qirlar, endi qanday sabab to'qirlar, peshinlarini yig'lab o'qirlar, bomdodlarini qazo qilganlar, jar his qilsa ko'rmog'in mavlo, yotolmasdik qiliblar yallo, tatimajay uyqusi aslo, bomdodlarini qazo qilganlar, oz rohatlik uyqu qurboni, endi xodi bo'lmas Qur'oni, ahvolini uyg'onganoni, bomdodlarini qazo qilganlar, ketkazolmas ko'ngilda dog'in, unutolmas namoz farog'in, haqir ko'rar ayol quchog'in, bomdodlarini qazo qilganlar, bu nafratga men ham arziyman, qachon nafsim g'amini yeyman, shu on o'lib qolmasin deyman, bomdodlarini qazo qilganlar, xitobim shu ketar onlarim, hazillashmang qadrdonlarim, to'rt mahallik namozxonlarim, bomdodlarini qazo qilganlar.